B2 darajadagi milliy yoki xalqaro sertifikatga ega bo'lmagan xorijiy til o'qituvchilar diqqatiga. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 19-maydagi 312-sonli qarorida ishga yangi kirayotgan talabgorlar, ya'ni xorijiy til o'qituvchilari uchun B2 darajadagi milliy yoki xalqaro sertifikatga ega bo'lishi talabi qo'yilgan. Ammo maktabda mehnat shartnomasi asosida ishlaydigan xorijiy til o'qituvchilari bilan B2 darajadagi milliy yoki xalqaro sertifikatga ega bo'lmaganligi vaji bilan mehnat shartnomasini bekor qilish noqonuniy hisoblanadi. Chunki na Mehnat kodeksida, na Vazirlar Mahkamasining 312-sonli qarorida B2 darajadagi milliy yoki xalqaro sertifikatga ega bo'lmagan maktab o'qituvchilari bilan mehnat shartnomasi bekor qilishi nazarda tutilmagan. Shu sababli ish beruvchilar mehnat shartnomasini bekor qilishga shoshilmang. Chunki Davlat mehnat inspeksiyasi tomonidan maktabgacha va maktab ta'lim vazirligiga xuddi shu holat bo'yicha taqdimnoma kiritilgan.